Chegirma muncha kam qildinglar degan mijozlarimiz uchun maxsus yana bir ayrim yumshoq mebel va yotoqxona to'plamlariga chegirma e'lon qildik. Ko'p mijozlarimizga manzur kelgan Diana yotoqxona to'plami narxi 22 million 900 ming so'm, chegirmada 21 million so'm. Navbatdagi yangi modelimiz elegant yotoqxona to'plami narxi 18 million 500 ming so'm, chegirmada 16 million 800 ming so'm. Navbatdagi modelimiz Kareza yotoqxona to'plami narxi 24 million so'm, chegirmada 22 million 800 ming so'm. Mariana yumshoq mebelimiz narxi 18 million 300 ming so'm, chegirmada 16 million 200 ming so'm. Jasmin yumshoq mebelimiz narxi 12 million 400 ming so'm, chegirmada 10 million 800 ming so'm. Kareza yumshoq mebelining narxi 17 million 500 ming so'm, chegirmada 14 million 400 ming so'm. Runin yumshoq mebeli narxi 19 million 200 ming so'm, chegirmada 16 million 200 ming so'm. Hurmatli mijozlar, chegirmalarimiz oy oxirigacha davom etadi. Sizlarni showroomda kutib qolamiz. Kelinglar, ko'ringlar, zakaz qilinglar. Onlayn zakaz qilsanglar ham bo'ladi. Aytgancha, jahon chempionatida milliy terma jamoamizni Shosh Konsept jamoasi qo'llab-quvvatlaydi. Biz sizlar bilamiz.